Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilarimiz. Bugun 2024-yil 11-sentyabr sanasi bilan Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanidagi chorshanba mol bozori narxlarini qo'ldan kelgancha ko'rsatib beramiz. Videolarga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ysangiz, biz chiqarib borayotgan mana shunday videolarni muntazam ko'rib boraverasizlar do'stlar. Videolarda har xil xatolar, kamchiliklar bo'lsa, biz oldindan uzr so'raymiz. Diqqat, e'lon. Surxondaryo viloyati hududiga kirishda Darband postidan Toshkent Termiz M39 magistral katta trassa yo'l yoqasida taxminan 25-30 km chap tomonda yangi mol bozor qurilmoqda. Yaqin kunlarda ochilish marosimi bo'lib o'tadi. Buni nechinchi bo'lasi akajon? 3-chi bola. 3-chi bola ekan mana bolasini holati akalar. Mana sigirni holati, qip qizil rangi. Qancha suti bor buni endi? 6ta. 6ta suti bor ekan akalar. Bahosi nech pul aytayapsiz? Ha? 16 million aytilishi bozor nech pul so'radi? 13.5 million bozor so'rayapti ekan akalar. Mana sigir bolachasi gazi zo'r ekan. Urg'achimi, o'qichami? Buqochak. Buqochak ekan akalar. Mana 3-chi bola ekan. Zo'r. Nechinchi bolasi aka? 3-chi bola ekan. Mana bolachasi urg'achimi bu? Buqochami? Urg'achi ekan bolachasi. Mana onasini holati akalar mana. Onasini holati. Zo'r. Ona bola sigir. Bahosi nech pul aytyapsiz aka? Bahosi 13 million aytilishi bozorchi? Bozor 11 so'rayapti ekan do'stlar. 13 million aytilyapti ekan. Hurmatli do'stlar, mana ona bola sigirda vaqti zo'ri akalar. Bolachasi buqacha ekan akalar. Nechinchi bolasi aka? 3-chi bolasi ekan bolachasi mana. Bir ko'rsatib qo'yaylik bolachasi, gaziga bir e'tibor beringlar. Mana sigirni holati akalar. Mana suti qancha aka buni? 7ta 8ta. 7ta 8ta suti bor ekan. Bahosi nech pul aytyapsiz? 20 deyapsiz. 20 million aytilishi bozorchi? 16.5. Bozor 16.5 so'rayapti ekan akalar mana. Zo'r, qayerda moli bo'va bu? Ha, Sharsabizni moli ekan akalar. Sharsabizdan kelibdi akalar. 88lik. 604. 604. 86.00. Hurmatli do'stlar, endi bozorga sotilib ketib qolishi mumkin, aytib bo'lmaydi. Endi bozordan hali qaytayotgan holatlari bo'lib qolsa, aytilgan nomerlarga batafsil ma'lumotlarni bilish uchun aloqaga chiqib so'rayverasizlar. Sharsabizni mol ekan akalar. Mol nihoyatda zo'r akalar. Bu nechinchi bo'lasi akajon? 3-chi bo'lami? Ha, buqa ekan ha. Buqasi ham katta bo'lib qopti akalar. 3-chi bo'la ekan. Mana sigirni holati akalar. Suti qancha buni suti? Xotinim 8ta suti bor. Ha, 8ta suti bor. Zo'r, gap yo'q. Bahosi nech pul aytyapsiz? 25. 25 aytyapsiz. Bozor nech pul so'radi? Bozor 21 so'rayapti. Bozor 21 so'rab turibdi ekan. Akalar, qayerda mol bu bo'l? Chiroqchi. Chiroqchini moli. Bu nechinchi bo'lasi aka? Bu. 3-chi bo'lasi. 3-chi bola. Urg'achimi bu? Urg'ochi ekan, 3-chi bola ekan. Mana sigirni o'zi akalar. U bahosini nech pul aytyapti? Bahosini nech pul aytyapti? Bahosi 14 million deyapti. Bozor 13 million so'rayapti. Ha. Nega? Egalar demoq. Ha, ha. Bozor 13 so'rayapti. Ha, bozor 13 so'rayapti ekan akalar. 13 so'rayapti ekan bozor. Mana savdo bo'lib turibdi ekan. 13 ga bermayapti ekan do'stlar. O'zida ega 14 aytyapti ekan. Do'stlar, mana ona bola sigir. Do'stlar, mana bolachasi urg'ochi ekan. Nechinchi bolasi dedingiz? 3-chi bolasi. Suti qancha buni? Ha, 3 litr bor. Bir sovushga 3 litr bor ekan. Akalar, mana bozorga yuribmiz. Aylanib yuribmiz qo'ldan kelgancha bozorni narx-navosini qo'ldan kelgancha ko'rsatib beryapmiz akalar. Mana zo'r. Laydi gummalar to'rasizlar akalar. 1-chi bola ekan. Buqasi vashi udar ekan akalar mana. Buqasi 1-chi bola ekan. Bahosini nech pul aytyapsiz? 30 million aytilishi bozor nech pul so'radi? Bozor 23-24. Ha, bozor 23-24 so'rabdi akalar. Mana 30 million aytilyapti ekan do'stlar. Zo'r. Laydi gummalar to'rasizlar. Qayerda mol ukajon bu? Komunani moli. 99lik. 0.56. 0.56. 65.29.
65 29 ga aytilgan nomerlarga aloqaga chiqib batafsil ma'lumotlarni so'rasangizlar bo'ladi. Chiroqchi kommunani mol ekan. Bozordan qaytayotgan holatlar bo'lib qolsa, mana shu mol bor ekan, kirib sotib olsangizlar bo'laveradi. Do'stlar, mana buqasi vashi udar akalar. Zo'r. Hurmatli do'stlar, mana bolachasining holati birinchi bola ekan. Mana onasining holati akalar. Qancha suti bor aka buni? 15 ta suti bor ekan. Bir aylantirib ko'rsataylik qan molni. Mana 15 ta suti bor ekan. Mol lekin vashi udar ekan akalar mana. Zo'r. Endi bahosini nech pul aytyapsiz aka buni? Bozor 25 aytilibdi, bozor 22 so'rayapti ekan akalar mana. Zo'r, bir aylantirib ko'rsataylikqa mana. Holatlari, yelenlari, mana sigirni o'zini holatlari akalar mana. Zo'r, gap. Qayerdi mol aka bu? Kitobni mol ekan akalar, laytigun millati o'rasizlar endi. 95lik. 774. 16. Aytilgan nomerlarga aloqaga chiqib, batafsil ma'lumotlarni so'rab bilsanglar bo'ladi akalar. Kitobni mol ekan akalar. Mana, kitobni mol ekan. Telefon nomerlariga aloqaga chiqib, so'rab, kimga qiziq bo'lsa sotib olaverasizlar akalar. Hurmatli do'stlar, mana ona bola sigirni holati, mana bu bolachasining holati akalar. Bu onasining holati, mana yelinlari akalar. Sigir nihoyatda suyagi yirik sigir akalar. Bu nechinchi bolasi aka buni? Bu ham 3-chi bola ekan akalar. Urg'ochi ekanmi deyman mana bolachasi. Urg'ochi ekan. Bahosini nech pul aytyapsiz? Bahosini aka 25 tudim 18 so'rayapti. Ha, bozor 18 so'rayapti ekan. 25 aytilyapti ekan akalar. Bu ham kitobni molimi? Bu ham kitobni moli. Do'stlar, 95lik. 774. 16. Aytilgan nomerlarga aloqaga chiqib, batafsil ma'lumotlarni so'rab, qiziqib sotib olaverasizlar. Mana shu akalarimizdan tomosha qilib turibdi akalar. Bolasi novvos ekan, novvosning holati akalar. Bu nechinchi bolasi aka bu? 5-chi bola ekan akalar. 5-chi qoringa tuqqan ekan. Mana yelinlarning holati. Qancha suti bor buni? Suti. Ha, 10 ta suti bor. 10 ta suti bor ekan. Bahosini nech pul aytyapsiz? 30 million aytilishi. Endi bozor realni jazman nech pul so'radi? 21. Bozor 21 so'rabdi, 21 ga berishmabdi. Aytilishi 30 bo'lyapti ekan akalar. Mana ona bola sigirlarni qo'ldan kelgancha yaxshilarini, zo'rlarini, kattalarini, yiriklarini qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tyapmiz. Mana zo'r chiroqchi bozorda yuribmiz akalar, layt gun millati o'rasizlar. Bu qayerda mol aka bu? Chialdi moli. 90lik. 070. 01. 13. Aytilgan nomerga aloqaga chiqasizlar do'stlar. Bozorga endi sotilib ketib qolishi mumkin, qaytayotgan holatlari bo'lib qolsa. Chialdi mol ekan akalar, kimga yoqsa, kim qiziqsa telefon qilib, qiziqib, savdo qilib sotib olaverasizlar akalar. Molni suyagi yirigi zo'ri akalar. Mana chialdi mol ekan. Hurmatli do'stlar, Chiroqchi chorshanba mol bozorida egiz bolasi bor ekan, mana shu jonivorni, sigirni suyagi yirik, juda yirik sigir akalar. Ana, egiz bola tuqqan ekan. Mana bu birinchi bolasi akalar, buqa ekan. Bu ikkinchi bolasi ekan akalar. Mana ikkinchi bolasi ekan. Dumidan sal ko'taringda mana. Ha. Ikkovi ham buqa novvos ekan akalar. Ikkita bolasi ham novvos ekan. Birinchi bolasi, ikkinchi bolasi. Ana shu sigirni bolalari ekan akalar. Mana bir baho berib qo'yinglar sigirga, har birimizga nasib qilsin. Mana yelinlari. Suti qancha aka buni? 15 litr sut bor ekan akalar. Zo'r gap bo'lishi mumkin emas. Bu hozir nech pul aytyapsiz endi buni? 45 million so'm ikkita buqacha, bitta onasi, egiz bolasi bilan 45 million aytilishi ekan. Bozor endi nech pul so'radi realni? 41.5 so'rayapti. Ha, 40 million, 40 million 500 ming so'm, 41 milliongacha bozor so'radi, deyishyapti akalarimiz. Zo'r, qayerda mol aka? Shahrisabzning moli ekan akalar. Novqotdan ekan aka. 97lik. 384. 79.00 ga akalarimizga aloqaga chiqib, batafsil ma'lumotlarni so'rab bilsanglar bo'ladi akalar.
Mana egiz bolasi, akalar. Ikkita buqacha, ikkita novvoz. Do'stlar, bemalol aloqaga chiqib, batafsil ma'lumotlarni so'rab, sotib olaverasizlar. Shahr sabzi dedingizmi? Shahr sabzi. Shahr sabzni ona bola moli, akalar. Layiqli gum millatingizlar qo'ldan kelgancha biz xizmatdamiz, akalar. Zo'r. Bolachasini holati, akalar. Ana bu onasini holati, akalar. Bu nechinchi bolasi, akalar? 3-uchinchi bolasi. Urg'achimi? O'pis, akalar. Ha, buqa novvos ekan, akalar. Bolasi novvos ekan, 3-uchinchi bola ekan, akalar. Sutni qancha bu sigirdi? 25 ta sut bor ekan, akalar. Gap bo'lishi mumkin emas. Uni bahosini nech pul aytayapsiz? Bahosini nech pul aytayapsiz? 50 deyapti. 50 million aytilishi ekan, do'stlar. Lekin sigir ham lekin vashi udaraganda, akalar. Bir baho berib qo'yinglar. Ana yelillarga bir baho beringlar, akalar. 50 million aytilyapti ekan. Har birimizga shunday sigirlar nasib qilsin, do'stlar. Ana yurishlariga bir e'tibor beringlar. Ana bolachasini holati. Bozor realni nech pul so'radi, aka? 39 so'radi. 39 million so'm bozor so'rabdi, akalar. Berishmabdi, akalar. 94 lik 219 219 89 89 11 Hurmatli do'stlar, aytilgan nomerlarga aloqaga chiqib, mana shu sigirni batafsil ma'lumotlarini so'rab bilsanglar bo'ladi, akalar. Mana yelillari, baklariga bir e'tibor beringlar, orqalaridan ko'rinishlari, akalar, mana. Bir aylantirib ko'rsatib qo'yyapmiz, akalar. Mana shunday sigirlar chiqibdi. Aytilgan nomerlarga aloqaga chiqib, sotib olaverasizlar. Kimga qiziq bo'lsa, akalar. Mana. Qo'ldan kelgancha xizmatdamiz, akalar. Aka bozoringizni bersin. Buni yoshi qanday, aka? 8 yosh ekan. Ulog'i bormi? Ulog'i bor. Bahosi nech pul aytayapsiz, aka? 40 million. 40 million aytilishi bozor nech pul so'radi? Bozor 25. Bozor 25 million so'rayapti ekan, akalar. Bir baho berib qo'yinglar, har birimizga nasib qilsin shunday. Ulog'i bor ekan, otni vashi go'zali, akalar. Bunaqangi holatdagi otlar kamdan kam bozorga chiqadi, akalar. Rahmatli gum millatlar, har birimizga nasib qilsin. 95 lik 265 98-92 Hurmatli do'stlar, nomerlarigacha qo'yib o'tib ketyapmiz. Kimga qiziq bo'lsa, batafsil ma'lumotlarni so'rab sotib olsanglar ham bo'laveradi, akalar. Bozorga sotilib ketib qolishi ham mumkin, aytib bo'lmaydi. Qo'ldan kelgancha biz nomerlarigacha qo'yib o'tib ketyapmiz. Otni vashi go'zali, har bitta obunachimizga mana shunday otlardan 10 tadan 20 tadan nasib qilsin. Bu otmi, biyami bu? Ha, biya ekan bu. Bu nechta tuqqan bu? Tug'maganmi yo? Nechta tuqqan? 4ta? 4ta tuqqan biya ekan, akalar, mana. Holatlari holatlarga bir e'tibor beraverasizlar, akalar. Zo'r. Buni menga qarang, bahosini nech pul aytayapsiz? Savdosini ustatiribsiz, qarang. Qarataveringlar. Sotilyaptimi? Ha, sotilyapti. Ha, do'stlar, mana savdosi bo'lib turibdi, akalar. Sotilib turgan joydan ko'rsatyapmiz, akalar. Nech pul so'rayapsiz? 12 million. 12, o'zlari nech pul aytayapti? 15. 12 million so'ralyapti-ku, 15 aytilyapti, akalar. Baraka bo'ldimi? Bo'lmayapti. Ha, hali baraka bo'lgan yo'q. Hali baraka bo'lgan yo'q, akalar, mana. Foydasi bizda. Mana. Baraka bo'lgan yo'q hali. 12 yarim million so'm, akalar, mana ot, biya. Biya. 4ta tuqqan biya. Semiz ekan lekin, zo'r ekan. Akalar, hurmatlisizlar, ot ekan bu, do'stlar. Mana, yoshi qanday, akajon? Birga kirdi deydi. Birga kirdi, ot ekan. Bahosini nech pul aytayapsiz? 13 aytilyapti, bozorchi. 11 bilan 300 bozor so'rayapti ekan, akalar, mana ot. Narx navo bilan tanisha olaverasizlar, akalar. Chiroqchor shammol bozoridamiz. Zo'r. Bozoringiz bersin. Biyalar, otlar xohlagan variantdan, xohlagan turidan bor ekan, akalar. Mana zo'r. Bular biyalar nech pulda aytyapsiz? Ularni 14 dan deyapsiz. 14 dan bozor nech puldan so'rayapti? 11 dan qilyapti, mana hozir 11.5. Ha, bunisini 11.5 so'rayapti. Bunisini 11 qilyapti.
har xil. Otga qarab bahosi bo'lib turibdi ekan, akalar. 91 lik. 640 73 53. 640 73 53. 53. Aytilgan nomerlarga aloqaga chiqib o'rasizlar, kimga biya kerakmi, ot kerakmi, aloqaga chiqib so'rayverasizlar. Nima kerak? Toychoqlardan ham bormi? Bor, bor. Zo'ridan chempionlari bor. Ha, chempionlari bor ekan. Mana shu ukamizga aloqaga chiqinglar. Ha, shu ukamizga aloqaga chiqib o'rasizlar, do'stlar. Zo'r. Nechinchi bolasiz? 3-chi bolasiz. 3-chi bolasiz. 7 yasharli baytal 3-chi bola ekan. Bola erkakmi, urg'ochmi? Urg'ochi. Urg'ochi ekan. Akalar, vashi bayta ona bola baytada udari akalar. Zo'r. Mana holatlari bu tomondan ko'rinishlari akalar. Buni bahosini nech pul aytyapsiz? 35 ina bola. 35 bozor nech pul so'ra? Realmi? Realni 20 milliondan so'rayapti. Toyini 7 million so'radi, hozir bir bo'l ekan. Ha. Zo'r. 20 million so'm. Ha, biyani o'zini. Bunisini, toyini o'zini 7 million so'rayapti ekan, akalar. Zo'r. Bozoringiz bersinmi, bo'l? Ularni endi yoshi qanday, akajon, toylari? 7 tash toylar bahor. 7 tash bahor, 7 tash toylar. Hurmatli do'stlar, 7 tash toylar mana, holatlari va shu udar. Mana. Erkagi ham bor, urg'ochisi ham bor. Ha, yanvar toylarida bu, ha? Bahosini nech pul aytyapsiz endi? 7 dan aytilishi bozor nech pulga so'rayapti? Bozor 6 dan so'rabdi degan, 7 dan aytilyapti degan. Do'stlar, ot bozorida ko'pchilik aka-ukalarimiz so'rovdi, qo'ldan kelgancha yortib beryapmiz akalar. Lekin qayer toylar aka bu? Chiroqchining o'zinikimi? Yo'q. Ha, Surxondaryodan kelgan. Zo'r, Surxondaryodan kelgan ekan toylar. Akalar 99 lik. 99 lik. 076 076 35 55. Hurmatli do'stlar, kimga mana shunday to'ylar qiziq bo'lsa, batafsil ma'lumotlarni so'rab sotib olaverasizlar. To'ylarda vashi go'zallari, akalar, telefon nomerlarigacha qo'yib o'tib ketyapmiz. Zakaz qilaverasizlar, kimga qiziq bo'lsa, akalar. Zo'r. Bu to'ylar 7 tash to'ylarda yanvar oyin to'ylari. Ha, 7 tash to'ylar mana. Holatlar. Erkagi ham, urg'ochisi ham bor. Ha, bahosini nech pul aytyapsiz? Ha, bozor nech puldan so'rayapti? 67-68. 8 milliondan aytilyapti ekan to'ylar. Ha, bozor 67-68 shu atrofda so'rab turibdi ekan akalar. Mana to'y. Xohlasangiz erkagi, xohlasangiz urg'ochisi, xohlagan variantdan bor akalar. Mana 93lik 903 85 40. 93lik 903 85 40. Aytilgan nomerlarga aloqaga chiqib, qiziqib sotib olaverasizlar. To'ylarda izlari izi ko'p ekan, akalar. Izi ko'p ekan to'yda. Zakaz qilaverasizlar, kimga qiziq bo'lsa. Mana bu tomonda ham bor ekan, akalar, to'ylar mana. Xohlagan variantdan topilgan, akalar, shu akamizga aloqaga chiqinglar. To'y kimga kerak bo'lsa, akalar. Erkagi, urg'ochisi xohlagandan bor. Bor. Qayerda to'ylar aka bu? Jizzaxniki aka, Forijniki. Ha, Jizzaxni to'ylar ekan, akalar. Forjdiki ekan. Akamizga aloqaga chiqib, batafsil ma'lumotlarni birib sotib olaverasizlar. Akalar, mana to'yda zo'r, akalar, mana holatiga bir e'tibor beringlar. Bu ham shu 7 tash to'yda, ha, yanvar oyini to'yi. Ha. Bahosi nech pul aytyapsiz? 10 deyapti. 10 million aytilishi ekan, bozor nech pul so'radi? 8.5 so'radi. 8.5 bozor so'rayapti ekan, akalar, mana to'y. Holatlari zo'r. 99 lik. 316 96 26 26. 96 26 ga akamizga aloqaga chiqib, qiziqib so'rayverasizlar. Bunday to'ylarni izi ko'p ekan akalarimizga. Qayerda to'ylari? Kosonda to'y ekan akalar. Kosonli akalarimizga aloqaga chiqib, qiziqib sotib olaverasizlar, zakaz qilaverasizlar akalarimizga, do'stlar. Hurmatli do'stlar, mana to'ylar. Iloji boricha biz to'ylarni narx-navosini qo'ldan kelgancha bozorni narxini ko'rsatib beryapmiz akalar. Bular ham to'ylar ekan. Bahosini nech pul aytyapsiz? 6 dan. Bozor nech puldan so'rayapti? Bozor 5 milliondan so'rab turibdi ekan akalar. Mana 5 milliondan ham to'ylar bor ekan akalar. Zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. Xohlasangiz erkak, xohlasangiz urg'ochi. 93 lik. 422. 94-94 ga akalarimizga aloqaga chiqaveringlar. Xohlasangiz 5 millionlik to'ylar bor, xohlasangiz 6 millionlik, xohlasangiz 7 millionlik xohlagan variantidan to'ylar bor. Ana shu akamizga aloqaga chiqinglar, do'stlar. Dastavkalar ham bor ekan, akalar.
Chiroq Chorsham mol bozorida yuribmiz akalar. Hurmatli do'stlar, 3 yasharli buqa. Holatlarga bir e'tibor berib, layhni gummillatinglar, har birimizga nasib qilsin shunday buqalar akalar. Mana 3 yoshli buqa. Bahosini nech bilan aytyapsiz? Ikkalasini 70 million. Ha, ikkoni 70 million aytilyapti ekan, aytilishi. Do'stlar, bozor nech pul so'ray ekan bir joyga? Ha, ikkoni bir joyga akalar 60-61 so'rab turibdi ekan. Mana birinchisi akalar. Ha, bunisi ikkinchisi. Do'stlar, zo'r. Bir aylantirib, orqalardan ko'rsatib qo'yamiz akalar. Mana, orqalardan bir tomosha qilinglar bu qolardi. Bir mazza qilinglar qani tomosha qilib, har birimizga nasib qilsin shunday bu qolar akalar. Chiroq Chorsham mol bozoridan ko'rsatyapmiz akalar. Zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. Har birimizga shunday bu qolar nasib qilsin. Mana shu akamizning buqasi ekan akalar. Bu qayerdan kelgan aka bu? Chiroqchidan. Ha, Chiroqchida. Chiroqchi, zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. Bozoringiz bersin bu. Buni yoshi qanday aka? 2 yashar. Bahosi nech pulga chiqdi aka? 22 ga chiqibdi. Buni bahosi 22 ga chiqibdi. 2 yasharli buqa. Zo'r. Bahosi nech pul aytyapti? Bahosi 50 million deyapti. 50 million deyapti bozorchi. 35 ga yo'q. 35 ga yo'q. 35 ga yo'q ekan akalar. Zo'r. Narx navosi bilan tanisha olaverasizlar. Mana shu akamizning moli ekan akalar. Daqiqa gummillatib qo'yaverasizlar akalar. Mana buqaga bir tomosha qilinglar. 37 million 500 ming so'mga baraka bo'libdi. Barakasi ichida bo'lsin akalar. Sotilibdi. Ana. Ana shu akamizning buqasi ekan akalar. Zo'r. Layhni gummillatinglar har birimizga nasib qilsin shunday buqalar akalar. Yoshi qanday buni? 4 yosh. Gap yo'q. 4 yosh ekan akalar. Bahosi nech pulga chiqdi? Nech pulga bermadingiz? Bahosi 32 ga berdi. Ha, 32 ga bermadingiz. Hurmatli do'stlar, 32 million so'mga berilmadi akalar. Mana. Buqani vaqti zo'ri akalar. Mana shu buvam boqqan ekan mana shu buqani. Mana shu buvamning buqasi ekan akalar. Mana shu buqa. Mana. Hali yana izi bor ekan bunday buqalar. Buvamda izi ko'p ekan bunday buqalar akalar. Mana shu buvamning buqasi ekan. Layhni gummillatasizlar shu buvamga. Buva, bozoringiz bersin. Sog' bo'lasiz, bojon. Ha, 44 million so'mga to'xtab turibdi ekan akalar. Berilmayapti ekan. 44 million so'mga. Mana shu akamizning buqasi ekan akalar. Har birimizga nasib qilsin shunday buqalar. Ha. Zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. Mana bir holatlar. Holatlarga bir e'tibor beringlar akalar. Ha, zo'r. Mana 44 millionga berilmayapti ekan. Bozorda eng katta buqa mana shu bo'lib turibdi akalar hozircha. Hali buzov, bahosi nech pulga chiqdi? 17 ga yo'q. 17 ga yo'q ekan akalar mana buqa. Halg'ir buqa. Mana 17 millionga berishmabdi akalarimiz. Zo'r. Buni yoshi qanday akajon? 4 yashar ekan. 4 yasharli buqa. Bahosi nech pulga chiqdi? 28 million bermayapti. 28 millionga berilmayapti ekan akalar mana buqa. Layhni gummillatinglar qan? Chiroqchi Chorsham mol bozorida yuribmiz akalar. Mana holatlari orqadan ko'rinishlari akalar. Mana ustulari tep-tekis o'q qopdi akalar. 20 millionga berilmayapti. Yo'q. Ha, 20 millionga berilmayapti ekan. Buqa. 22 bo'lsa olib ketsin. 22 bo'lsa olib ketsin deyapti egasi. Gap yo'q. Narx-navo bilan tanisha olaverasizlar. Ha. Savdosi o'tib turibdi akalar. Buqalar bir yetib, buqoga bir e'tibor beringlar ana. 16,5 million so'm jazman so'ralyapti akalar. Zo'r. 13 million bermayapmiz aka. Ha, 13 million berilmayapti ekan. Mana tish buzmagan hali akalar. Hali buzoq. 13 million berilmayapti ekan. Zo'r. Gap bo'lishi mumkin. Bir ko'rsataydim bunday yon boshidan. Mana akalar, mana shu buqa. 13 million berilmayapti. Nech pul bermayapsiz aka buni? 14 ga bermayapti. Ha, bu yoq bunisini 14 ga berishmayapti ekan akalar mana. Zo'r, boqma buqa. Buni nech pul aytyapsiz bu? 8 ga bermayapti. 8 millionga berishmayapti ekan boqma buqacha. Zo'r. Boqma hukki. Boqma buqa. Novosti yaxshisi akalar. 8 millionga berishmayapti ekan. Ha, bu yerda ham boqma buqa bor ekan. Buni nech pulga bermayapsiz aka? 8 millionga berilmayapti ekan akalar. Nech pulga bermayapsiz aka siz? 8,5 berilmayapti ekan akalar. Mana boqma buqa aka, mana akamiz buqasi ekan akalar. Mana holatlari orqadan ko'rinishlari akalar buqani. Mana buqani ko'rinishi akalar. Ana shu akamizning buqasi ekan.
Boqma bu qalar ko'rsatyapmiz. 8 millionga bermayapti. Nechi pulga berishmayapti? 9 million 200 ga yo'q. 9 million 200 ga berishmayapti ekan mana. Boqma bu qalar. Bunisini-chi? Bunisini 8 million 700 ga yo'q bunisi. Ha, bunisi 8 million 700 ga yo'q ekan akalar mana. Boqma bu qalar narx-navosini ko'rsatyapmiz akalar. Lahti gummalar to'g'rasida. Zo'r. Turiskilar go'sh qila olasa. Ha? Ha, boqsa-da u. Ha, boqsa go'sh qila. Katta bo'lib ketadi akalar, zo'r. Zo'r. Bozoringiz bersin aka. Nechi pul ekan bular? Aka, bular 9 milliondan deyapman aka. 9 milliondan aytyapsiz. 9 dan aytyapman, 8 dan bozor so'rayapti. 8 dan bozor so'rayapti. Ha, bermayapsiz. Bermay turibmiz aka. Oshni sotamiz aka. 8 dan olsa sotasiz. Ha, 100 kilodan suyagi bor mollarda aka. 100 kilodan suyagi bor ekan mollarda. Mana shu ukamizni mollari ekan. Sharh qo'yasizlar? Ha, shu ukamiz. Ha, shu. Qayerda ko'ramiz? Kanaldan ko'rasiz. Shodiyev Botir kanalidan ko'rasiz. 97 lik. 640. 640. 17-20. 17-20. Oxirgancha. Ha, aytilgan nomerlarga mana shu akamizga aloqaga chiqinglar. Boqma buqalar kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqib zakaz qilaverasizlar. Mana shunday buqalar kimga kerak? Sifatlarini topib beraveramiz. Mana 100 kilolik boqma buqalar. Do'stlar, zo'r. Buni bahosi nechi pul aytyapti? 9 bahosi. Bozorchi. Bozor 7.5-76. Ha, bozor 7.5-76 gacha bozor so'rayapti ekan akalar mana. Boqma buqa. Mana. Mana bu tomondan ko'rinishi akalar. Boqma buqalar ko'rsatyapmiz. Akalarimiz ko'p so'rashuvdi. Yoshgina buqachalar oldiga boring aka deyishuvdi. Mana keldim akalar. Bu nechi pul? Nechi pul bo'lyapti bahosi bularni? 5.5 million. 5.5 milliondan aytilishimi? Bo bozor nechi bilan so'rayapti? 23 million 200 so'rayapti. 23 million 200 nechtasini? Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshtasini 23 million 200 mingga mana akam so'rab turibdi ekan akalar. Yoshgina buqachalar akalar. Ana. Real ne bo'lib turgan savdosi akalar. 5ta buqa 23 million 200 mingga bo'lyapti akalar. Ana. Lahti gummalar to'g'rasizlar. Yosh buqachalarni ham narxini ko'rsatyapmiz akalar. Qo'ldan kelgancha. Yosh buqachalar. Bahosi nechi pul aytyapsiz aka? 7.5 million so'm. 7.5 million aytyapti. Bozor nechi pul so'radi? 6.5 million so'rayapti. O bozor 6.5 so'rayapti ekan akalar mana. Yosh buqachalar. Mana shu akamizni buqasi ekan akalar. Nechi pulga bermadim dedingiz? 6.5 million. 6.5 million so'mga berilmabdi mana shu buqa akalar. Zo'r. Hurmatli do'stlar, mana Qunojon. Qunojonni holatiga bir e'tibor beringlar akalar mana. Mana orqasidan ko'rinishlari akalar Qunojonni. Bahosi nechi pul aytyapsiz? 6.5 deyapman, 5.5 so'rayapti. Ha, 6.5 aytilyapti ekan, 5.5 bozor so'rayapti ekan akalar. Qunojon mana. Yaxshi Qunojon akalar. Bu ham Qunojonmi? Nechi pul so'rayapsiz? 8 so'rayapti. Ha, bozor 68 so'rayapti. Ha, bozor 68 so'rayapti ekan mana Qunojon. Do'stlar, zo'r. Nechi pul bo'lyapti bahosi? 7.5 7.5 aytilyapti ekan. Bozor nechi pul so'rayapti? Ha, bu alaga sotdim 6 million 800 ga. 6 million oldingizmi siz aka? Ha, u kishi oldimi? 6 million 800 ga sotilibdi akalar mana. Zo'r. Ha, degan mulla to'g'rasizlar. Qunojonlar.